Bugün qishloq xo'jaligi xodimlari kuni, kasb bayrami. Nafaqat viloyatimiz, balki respublika hayotida ham harakatlantiruvchi xususiyatga ega mazkur soha vakillari ilg'or fermer va dehqonlarimiz erishayotgan yutuqlar markazdan tortib olis hududlarda ham turmush tarzini yaxshilash, oila daromadlarining oshishi, eng muhimi bozorlarimiz, dasturxonimiz to'kin va foydali bo'lishi uchun asos bo'ladi. Agrar tarmoq faxriylari tajribali qishloq mulkdorlari hamda soha fidoilari ishtirok etgan bayram tadbiri misolida muxbirimiz mavzuni davom ettiradi. Odatda dehqon yil bo'yi qilgan mehnati samarasini shu kunlarga kelib sarhisob qiladi. Yangi rejalar tuzadi. Tizimda amalga oshirilayotgan islohotlar samarasi Jizzax viloyatida ham bozor mexanizmlari, sohada xo'jalik yuritishning agroklaster tizimi joriy etilgani, ilgari e'tibordan chetda bo'lib kelgan zamonaviy issiqxonalar, baliqchilik, asalarichilik, parandachilik, ayniqsa tibbiyotda qo'llaniladigan ekinlar ekish sohasining rivojlanayotganligi bilan yanada yaqqolroq ko'zga tashlanmoqda. Bunday rizq yaratuvchilar mehnati har qanday tahsinga, yuksak e'tirofga munosib. Bugungi bayram munosabati bilan dasturxonlar to'kinligi, xalqimizning to'qligi uchun xizmat ko'rsatgan xodimlarning mehnati alohida e'tirof etilmoqda. Jizzax shahrida ham bayram tantanalari bobo dehqonlar, fermer, sohibkor tomorqachi, qishloq xo'jaligi sohasining fidoi xodimlari, shu bilan birga dehqonlarga har ishda madadkor bo'lgan sektor rahbarlari, xizmat ko'rsatuvchi tashkilot hamda keng jamoatchilik vakillari ishtirokida ularning a'lo kayfiyati bilan hamohang tarzda nishonlandi. Tadbirda Jizzax viloyati hokimi soha xodimlariga tabrik yo'llab, jumladan shunday dedi: "Joriy viloyatimizda 684 ming tonna g'alla, 220 ming tonna paxta, 730 tonna pilla, 440 ming tonna meva sabzavot, 615 ming tonna go'sht va sut mahsulotlari hamda 231 million dona tuxum yetishtirildi. Birinchi marta Baxmal tumanida 400 gektar joyda shafran ekish yo'lga qo'yildi. Qishloq xo'jalik mahsulotlarining 41.3 ming tonnasi qayta ishlanib, 26.8 million dollarlik tayyor mahsulot eksport qilindi. Xususan, bu yil viloyatimizda yetishtirilgan qishloq xo'jaligi mahsulotlaridan jami 11 trillion 218 milliard so'm yoki o'tgan yilga nisbatan 1 trillion 936 milliard so'm foyda olindi. Ayniqsa, paxtachilikda erishilgan yutuqlar salmoqli bo'ldi. Joriy yilda paxtachilik kooperatsiya va klasterlarimiz tomonidan 220.9 ming tonna yoki shartnomaviy rejaga nisbatan 10.7% miqdorda paxta xomashyosi yetishtirildi. Viloyatimizda irrigatsiya va meliorasiya tadbirlariga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Joriy yilda irrigatsiya tarmoqlarida 167 milliard so'mlik, meliorativ obyektlarda 43 milliard so'mlik ta'mirlash, tiklash va yangidan qurish, rekonstruksiya qilish tadbirlari amalga oshirilib, jami 24670 gektar maydonning suv ta'minoti yaxshilanishiga, 23076 gektarning meliorativ holati yaxshilanishiga hamda 2394 gektar maydonning qayta foydalanishga kiritilishiga erishildi. Bundan tashqari, hurmatli prezidentimizning 2020 yil 11 maydagi qarorlariga asosan viloyatimizda 2020-2022 yillarda 116 ming gektar yerlarning o'zlashtirish belgilangan bo'lib, shundan shu joriy yilning o'zida 25 ming gektardan ziyod yerlar o'zlashtirildi. Bugungi kunda qolgan yerlarni ham o'zlashtirish borasida ishlar davom ettirilmoqda. Buning natijasida mahsulot ishlab chiqarish hajmi 4 va 5 barobar o'sib, eksport hajmi esa 30-35% o'sishi kutilmoqda. Xususan, G'allaorol tumanida Sarnag'ri G'allaorol MCJ 810 gektar dalmi maydonlarga zamonaviy sug'orish tizimlarini o'rnatib, intensiv yong'oqzorlar barpo etdi. Yangiobod tumanida Grape Gardens MCJ 500 gektar maydonda uzumzor, Zomin tumanida Agrofinans Leasing MCJ 200 gektar dalmi maydonlarni o'zlashtirish hisobiga intensiv mevali bog'lar tashkil qilib, meva sabzavot mahsulotlarini ishlab chiqarishni tashkil qildi. Viloyatimizda sut va go'sht ishlab chiqarishga ixtisoslashgan 37 dan ziyod chorvachilik komplekslari ishga tushirildi. Yakunlanayotgan yilda esa bu yo'nalishda 271 milliard 96 million so'mlik 80 ta loyiha amalga oshirildi. Qadrli do'stlar,
Jizzax viloyati mamlakatimizda qishloq xo'jalik sohasida o'z tajribasi, salohiyatiga ega bo'lgan hududlardan biri hisoblanadi. Tajribali fermerlarimiz, ustoz maqomiga erishgan mirishkor dehqonlarimiz bor. Xususan Parda Ziyodov va Anorboy Ishmatov singari O'zbekiston qahramonlarining viloyatimizdan yetishtirib chiqqani bizga faxr va iftixor bag'ishlaydi. Arnasay tumanidagi Sangzor fermer xo'jalik rahbari Yodgar Rashidov, Do'stlik tumanidagi Ishniyoz bobo fermer xo'jalik rahbari Bo'tay Muntazaxon, Sharof Rashid tumanidagi Qo'rg'on Tepa fermer xo'jalik rahbari Abdurahmonov Abdunabi kabi katta salohiyatli va albatta bularni nomlarini 5-10 yil oldin 5-6 bo'lgan bo'lsa, bugun viloyatimizda bunaqa ustozlar, bunaqa dehqonlarning soni minglarga yetib bordi. Ularga munosib izdoshlar, yerni his qiladigan fermer va tomorqalarimiz borligi esa bizni quvontiradi. Muhtaram dehqon va fermerlar, sizlarni yana bir bor ushbu shukuhli va fayzli bayram bilan chin qalbimdan tabriklab, eng ezgu va samimiy tilaklarimni izhor etaman. Hayot sinovlarida toblagan mard va matonatli fermerlarimiz, barcha qishloq xo'jalik xodimlari bundan buyon ham viloyatimiz ahli farovonligini oshirish, oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash kabi g'oyat mas'uliyatli vazifani ado etishda butun kuch g'ayrat va imkoniyatlarni safarbar etadilar deb ishonaman. Barchangizga sihat salomatlik, oilaviy baxt saodat, mas'uliyatli va sharafli mehnatingiz, mehnat faoliyatingizga ulkan zafarlar tilayman. Xonadonlaringizga qut baraka va xotirjamlik hamisha yor bo'lsin. Bayram tadbirida bu yilgi mavsumda davlatga pilla, g'alla va paxta sotish shartnomaviy rejalarini ortig'i bilan bajargan, viloyat xirmoniga ulkan hissa qo'shgan chorvachilik, parrandachilik, quyon, echki boqish va bu borada aholi bandligini ta'minlay olgan bir guruh qishloq xo'jaligi xodimlari faxriy yorliqlar va sovg'alar bilan munosib taqdirlanishdi. O'z navbatida ularga yuksak ishonch bildirildi. Pandemiya sharoitida, shu qiyinchilik sharoitida, tabiiy ofatda injiqlarga inobatga olgan holda bu mashaqqatli mehnatni mana yurtboshimizni ma'ruzalarida, tabriklarida juda bir to'xtalib o'tganki, mana shunday bo'lsa ham viloyatimiz ahli, viloyatimiz dehqonlari juda katta bir hosil yaratishdi. Barcha reja ko'rsatishlarini albatta uddalay bildi. Mana mashina traktor parklarini yangilanishi, qishloq xo'jaligidagi qo'l mehnatidan voz kechib mana shu texnikalar parkini rivojlantirishi, mana 668 ming tonna g'allani ishlab chiqarganligi viloyatda bu tarixda bunaqa ko'rsatkich bo'lmagan. Biz albatta xursandmiz viloyatimiz dehqonlarini erishgan mana shunday yutuqlaridan. Dehqon boy bo'lsa yurt obod bo'ladi deb bejizga aytmagan. Shu kuni zahmatkash fidoi soha xodimlari bayram dasturxoniga taklif etildi. Bayram tantanalar bilan tatidi. Taniqli san'atkorlar o'z chiqishlari bilan davraga yuqori iliqlik va xush kayfiyat ulashishdi.